oltin to'p sohibi prezident bo'lganini bilasizmi? Videoga like bosib turing, hozir sizga aytib beraman kimligini. Tanishing, Jorj Veya. U Yevropaga Arsene Wenger tavsiyasiga ko'ra keladi. Dastlab professional faoliyatini Monakoda boshlagan futbolchi PSG, Milan va Chelsea kabi klublarda Yevropani yondirib tashlagan bilyapti. O'sha paytlarda Jorj topgan pulini 3 dan 2 qismini Afrikadagi kambag'allarga sarflagani ham aytiladi. 1995-yilda Veya futbol olamidagi eng katta mukofot oltin to'p sovrinini ham qo'lga kiritdi. Bu uni Afrikada chiqqan va hozirgacha yagona bo'lib turgan futbolchi sifatida tarixga kiritadi. Jorj Veya futbolni tark etgach, siyosatga qiziqa boshlaydi. 2005-yilda Liberiya prezidenti bo'lish uchun saylovlarda qatnashib, muvaffaqiyatsizlikka uchragan futbolchi 2017-yilda yana bir bor urinib, Liberiya prezidenti bo'ldi va 6 yil davomida mamlakatni boshqardi. Sizningcha kelajakda yana qaysi futbolchilar prezident bo'lishi mumkin? Kommentariyada yozib qoldiring.